Assalomu alaykum, Sanjirbek Uskadan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, 1 may 2024-yil. Biz Andijon viloyati, Andijon shahar soydamiz. Hurmatli akalar, Abdulla ukamizni xonadonlari kelganmiz. Hurmatli akalar. Qirg'iziston, Bishkek, Issiqko'ldan yana Shvets uzoqchalar kelgan. Shular haqida chiroyli qabul qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna o'qisanglar. Siz biz kirgizib olayotgan videolarni bilishlardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli akalar. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor. Sanjirbek uzr nomlangan. O'tib obuna o'qisanglar. Ukamiz uy manzili lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'ylab to'g'ri kelinaveradi. Xudo xolosa. Bundan tashqari yana 3 bosh novosimiz bor. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, ularni ham ko'rsatamiz. Abdulla, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Mollar kelib oldi aka. Allah orasida kelib oldi aka. Yana 2 partiya sotilib ketdimi? Yo'q, 3 partiya edi, 1 partiyasi sotildi. Men 2 partiyasini bitta qilib chiqaryapti. Aha, 2 partiya ham bitta qilib chiqaryapti. Ha. Ikkala deyarli bir xil ekan. Shunaqali. 3 partiya. Eng maydalari sotilib ketdi bunda. Ha, shu maydalar, kichikroqlari sotildi. Eng maydalari sotilib ketibdi. Yaxshi, endi borini ko'rsatamiz, qo'rqmatagi gullar, xudo xolosa, jonivorlar. Mollar shu gullanishni boshlabdi. Ha, ha, mollar sekin. Sifatli yaxshi mollar ketdi-ku. Rangi o'ralar ham, hammasi zo'r, xudo xolosa. 4 so'm bo'ladi. Asi chetib olinganmi? O'tgan safargilarda angrenga tashab keldim, mana shu optim 18 tani. Bitta joyga. Ha, 3 tani Marg'ilonga jo'natdim. Marg'ilonga oldi. Ha, qolgan 18 tani angren. Angrenli tog'a turistlar boqadigan bir tog'a bor ekan, sog'. Ya, u odamni menda ham nomi bo'lsa kerak, inson taniydi. Yosh kattaroq soqolli odam. Yaxshi, yaxshi. Ash tog'iga berdim o'tgan hafta. Agar eslasam, o'sha inson bo'lgan. Faqat shvet boqadimikan? Ha, faqat qirg'iz mol boqadim. Qirg'izistonni oldin, ha? Ha. Juda yaxshi. As. Sen o'tib yoring endi. O'ting. O'tib ketib qoling. Anshi mollar, xudo xolosa. Yebishlarni ko'rib oldingiz, yaxshi. Yebishchi zo'r, xudo xolosa aka. Xudo xolosa yebishlari zo'r. Qachon keldi bular? Bular dushanba kechki payt kelgan aka. Dushanba kechki payt keldi. Anshi bir sutkadan o'tdimi? Ana bitta to'p. Buni maydalar qayerga ketdi? Maydalar asha o'zimiz atrofga savdogarlar berdim. A, savdogarlar oldimi? Savdogarlar. Hurmatli akalar, Abdulla ukamiz birinchi qo'l o'zingizlar bilasiz. O'zlari borib, o'zlari olib kelishadi. Birinchi qo'l savdogarlar aka-ukalarimiz ham olib, ukamizdan foydalanishadi. Buni inovatga olib qo'yinglar. Kommentariya ko'rib, qimmat, uydi, buydi degancha molni kelib ko'ring. Xudo xolosa, yoqsa olasiz, yoqmasa olasiz, pul sizniki, mol buniki. Mollar sifatli, xudo xolosa. Mollar xudo xolosa uyaltirmaydigan mollar. Keling, ko'ring, jonivorlar. Ularni shundoqqina olib qo'yib olsangiz, xudo xolosa, akalar effekt olurasiz, sekin sekin jonivorlarni bitta bitta iloji boshini ko'rsatamiz. Onlayn savdo ham bo'ladi. Kelib o'tirishmadimi Angelil tog'a? Yo'q, kelmadi, shuni oldi, internetdan yuklab chiqavordi dedi. Bitta kichkina suzni yuklab olib tashab keldim o'zim. O'zi tashab keldim. Ha, o'zim tashab keldim. Yoqdimi mollar? Ha, mollaring zo'r deyapti. Ha, yaxshi. Bo'ldi. Klient qilib olding insonni, ko'p olishadi. Ha, xudo xolosa. Xudo xolosa, ana jonivorni qarang. Mashallah, yurishdi qarang. Osha ham juda zo'r narsa ekan. Yaxshi narsa ekan, bu-ku, ha? Nima deymiz endi narxini? 1000 maqtab, 1000 ana nima qilgan bo'lsa, hamma yoq narxida. Narxini baland aytmaymiz, aka. Aha. Donalabki 9 dan 10.5 gacha deyapman, aka. 4 ta 10.5 lik olim bor, qolgani 9 dan 10 gacha. Osha 10.5 liklar to'rovini ham bitta olsa, aka, 10 dan bera olaman. 10 dan? Ha. 40 millionga. 40 millionga, eng katta. Bitta joyga bo'shatishga aytingchi. Bitta joyga bo'shatishga bo'yicha nima deymiz endi? Nima deysiz? 9.5 dan deymiz, aka. 9.5 dan? Ha. Nechta bitta turish ofshi soni? 24 ta. 24 ta. 24 ta. Dastavkalarni qilib beramiz, xudo xolosa. Bizda 4 soda juda ko'pdi, o'shanga bitta. 24 ni ko'paytiramiz. Tong. Tong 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 tong. 220 million ketaverar ekan-da. Nechta flop bo'ladi bunda? Bilmayman. Bittasi. Hoca gibi de hayda olasın sen de. Şşşt. De yürüsün. Adı kodu domun ya kadar. Şşşt. Şşşt. Kötü oldu mu ki? Yok, hayır belki. En küçük nesin daha kop bırakın. Bunu da gelişemez daha olası. Üstü de. Ha. Üstü de gelişiler. Nalazı kılıp zönetilme yaptı. Ben kodum adı akı göle 92'den kısabladım. 92'den kısabladığında
20 milyon 800 ming so'm chiqdi, 220 millionga berasanmi desam, yo'q edi shu vaqtda. Qolgani kelishadi, agar bitta joyga bo'ladigan bo'lsa, hurmatiga kuladi. Bitta joyga savdo bo'lsa, qolgani aytilgan narxlari kami bo'ladi, olamadim. Ha, aka. Kami bo'ladi. Kelib so'rab olish sizdan, savdoni bilasiz, hamma yo'q savdo bilan shirin. Savdoni qilaverasiz. Bemalol 1 so'm so'rasangiz ham, 2 so'm so'rasangiz ham, 10 so'm so'rasangiz ham haqqingiz bor. Kimdan achiq-pachiq kelmaydi. Sort zo'r xudo xolasa, aka. Xudo xolasa. Yaqinroq qilib sotasiz, ishingiz ham tez bitadi. Birinchi o'rinda molga tushunadigan yoki savdoda yurgan insonni olib kelsa, ishingiz tezroq bitadi, to'g'rimi? Faqat o'zingiz tomon bo'lsin, dehqon tomon bo'lsin, xudo xolasa ishingiz tezda bitib ketadi. Kelaverasizlar bemalol. Lokatsiyani qo'yib qo'yamiz Telegram kanalimizga. Xudo xolasa Telegram kanal bo'yicha kelaverasiz. Mollarni o'zlar ko'rib tursa, hammasi sifati yaxshi. Aslan maqtayingiz keladi, lekin biz maqtayapmizmi? Maqtovga arzigulik mollar kelib tursa, qaranglar. Aytdim-ku boshida. Mollar uchun gullanishni boshlayapti. Narxlari ham yengil o'tgan safar 10.5 dan kam bor deganmiz aka. 10.5 deganmiz. Kechirib. Hozir 9.5 dan deyapmiz aka. Hash. 9.5 dan hash yomon ekan. Mashina o'zini chilga berib berasiz. Ona. Ko'chatdi. Uzoqroqqa bo'lsa endi 10 ga qo'shilib qoladi-yu, 10 ga bera olamiz aka, kecha qo'shiladi lekin uzoqqa bo'lsa. Uzoqqa bo'lsa? Ha. Bir jib qilib olsa 10 dan keta oladi. Bir jib bo'lsa? Ha. 10 ga ketaveradi. Ha. 10.5 dan deganmiz Sanjar aka o'tgan hafta. Eslolmadim. Ko'rsa. Hozir 9.5 dan deyapman. Chunki ali 10 usti desangiz, cha quloqqa ham og'ir eshitiladi-da. Maqsad yengilroq sotish. Bo'ldi. Hozir nargi uchalasini ham ko'rsatib qo'yamiz. Ha, hozir shuni joyida ko'rsatamiz. Bo'ldi, joyida ko'rsatib qo'yamiz. Ular bitta haydaylik bo'lsa. Qaytib kirishini olaman. Ko'p ketishida bitta-bitta misol uchun onlayn oladigan insonlar, musofirdek aka ko'lamizga telefon qilyaptimi? Ha, qilyapti aka. O'sha ko'klarimizga tanlov olishiga osonroq bo'ladi. Qani yuringlar, jonivorlar. Mashalloh. Zora, xudo xolasa bu qolar kelar. Advokatchi yuring. Ey, yoyilib yursin damonlar. Bitta-bitta kirgizib olamiz endi Abdulloh. Iloji bo'lsa aytib turib oling. Bitta-bitta o'tkazing. Aylami? Bo'ldi aka. Mana shu yerda bitta-bitta o'tkazsangiz yana ham yaxshi bo'ladi. O'tkazavering. Kelaversin. Kela qolinglar jonivorlar. Bu yoqqa kir. Ana ona qarang. Vau, buna qarang. Yaxshi. Novoslar zo'r ekan-a. Xudo xolasa aytayapman, uji ag'da ham gullanishni boshlabdi novoslar. O'tga chiqdi-da bular endi, to'qqa o'sha. Endi chiqdi uji. Lekin to'yishni boshladi mollar. Kaloriyali ozuqani yeyishni boshladi yana. O'tdi, tabiiy o'tlarda, Qirg'izistonda o'tlar ham zo'rda, yana tog'lari, misol uchun tabiiyda. Yo'qli o'tlar dedim shunaqa. O'shancha mollarning immuniteti kuchli bo'ladi, o'shancha mollar effekti zo'r bo'ladi. Yaxshi, endi nag uchalasini ko'rsatmaymiz akalar. Hurmatiga ko'ra, o'tgan safar ham 3ta qoldi bu tomonda. Mana shunaqamidi, nima? Sheriklari. Yo'q. Bular boshqami? Yo'q, bular boshqa bular. Boshqa patya. Ha. Ashuncha addenni qilib qo'ydingiz-da buni. Ha, tushunadim. Lekin Qirg'izistonni mol-a? Ha, Qirg'iz mol. Yaxshi, sizda siz keldik-ku. Gap so'z bo'lmaydi unaqa narsaga. Ye. Yo'q. Ha. Uchalasin bitta joyga. Abdulloh o'tgan safardan 3ta chiqarganiz, bitta marg'onalik bir somonga olib ketdi. Ha. Yana mana dog'lasa o'rnatdi. Mo 2 ochiq kelasin aka, 18 deyapmiz, ma'nosini 10 deyapmiz. Xayri bor. 2 on, 3 on. Uchalasin, xayri bor. Xudo xolasa, tez ketaveradi, ha? Ha. Qancha o'kida? 28 bo'lib ketyapti. 28 bo'lib ketyapti. Ha. Xo'sh. Uchalasi bitta joyga bo'lsa 27ga tashlab qo'yadigansiz yana. Nima dedingiz? Kelishamiz bo'y aka, bo'ldi. Kelishilmagandan sani o'zi yo'q-a? Ha, aka. Bitta bo'ldingchi, kontraktingizni oldingizmi? 9 dan bo'lib qolyapti degan. Zo'r-ku. 9 dan. Yomonmi? Kelishmaversin-chi vaziyatga qarab. Yengil qilib. Undan ham chiqarib oladi desa, chiqarib olasiz. Ha, chiqarib olardi aka. 1 metr shunaqa atrofida avtomatik ko'lar, bo'ylab 1 metr oshiq ham chiqishi mumkin. Mana siz kattaroq endi. Bu kattaroq. Lekin ular birdan kam kelmaydi. Ha, bular ham birdan kam kelmaydi. 1 metrdan kam kelmaydi. Yebichlari yaxshi qo'y, ko'p tuslar qonlar chiqib turibdi. Ha, somonni yeyapti. Quruq somon bo'lsa. Ha, quruq somonni hammasi yeyapti. Juda yaxshi.
Yaxshi, akalar, ishlarga omad, charchamanglar, yaxshi kunni ko'tishaylik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin. Boringlarga shukr.